Loyihalashtirishga yetib keladi, to'g'rimi? Ta'lim maqsadlarini qo'yish, insonparvarlik pedagogikasi. Insonparvarlik pedagogikasi konsepsiyasi, demak, hozir oldi qo'yiladi. Maqsad muallifi o'sha keldi hozir 20 minggacha. O'sha G'afurovlar o'sha fizika o'qish nazariyasi, metodikasi ingliz fizikasi Qayerdadir yozib qo'yishni aytsam bo'ladi. Demak, muammoli ta'limga oid bo'lgan aynan mana shu tushuncha o'quvchilarga o'sha shaxsga ta'lim texnologiyasi. Endi shaxsga yo'naltirilgan texnologiya nima asosini, demak, bu yerda o'sha men degan tushunchasini hamma ma'nosida